Assalamualaikum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan Samsung kompaniyasining Galaxy A12 modeli haqida batafsil gaplashib o'tishga harakat qilamiz. Samsung Galaxy A12 modeli aytadigan bo'lsak, 2020-yilning oxirlarida, ya'ni 24-noyabr kuni taqdimoti bo'lgan, ya'ni ishlab chiqarilishi noyabr oyining oxirlaridan boshlangan. Juda ham ajoyib model, buning ukalari hisoblangan, eslatib o'tamiz. Samsung Galaxy A10 modeli ishlab chiqarilgan dastlabki o'rinlarda, endi aytadigan bo'lsak, yaqin davrda, undan keyin A10S, undan keyin A11 va ularning o'rniga desak bo'ladi, hozirgi kunda Samsung Galaxy A12 modeli ishlab chiqarilmoqda. Xo'p, korobkasini ko'radigan bo'lsak, 15 vatt quvvatlash imkoniyatini beruvchi adapter mavjud bo'ladi. SIM karta chiqarish uchun maxsus moslama, ya'ni simcha va Type-C quvvatlash kabellari, imeykalari, bu esa kafolat qog'ozlari. Naushnik yoki chexol umuman bo'lmaydi A12 modelida. Xo'p, buni korobkasi mana bu yerga qo'yib turamiz. Samsung Galaxy A12 modelini ko'rishingiz mumkin. Orqa va yon qismlari plastikdan ishlab chiqarilgan. Kameralar joylashuvi ham juda ham bir noodatiy usulda o'rnatilgan. Ya'ni A51 yoki 31 larga o'xshab uzunchoq ko'rinishda emas, ya'ni kvadrat shaklda bo'lgan. To'rtburchak shakl bilan kvadrat shakl deydigan bo'lsak, bunda kvadrat shaklda o'rnatilgan bo'ladi. Kamera xususiyatlari haqida yana ham batafsil gaplashib o'tamiz va orqa qismini yarmigacha, yarmidan birozgina ko'proq qismi, ya'ni bir 70% mana bu yerlar g'adir-bidir holatda, ya'ni boshqacha qilib ishlangan va pastki qismi esa silliq holatda ishlangan bo'ladi. Yon qismlari ham aytib o'tganimizdek plastik bilan qoplangan bo'lib, eng yaxshi natijalardan biri bu A12 modelida barmoq izi skaneri telefonning yon qismida joy olgan. Ham tugmacha vazifasini bajaradi, ham barmoq izi skanerini bajaruvchi tugmacha telefonning yon qismida joy olgan bo'ladi. Menimcha bu anchagina udobniy. Tepa qismida esa telefonni ovozini ko'tarib tushirish uchun maxsus tugmachalar va tepa qismida qo'shimcha mikrofon, chap qismida esa bir paytning o'zida bemalol ikkita SIM karta va microSD ni qo'yib foydalanish uchun maxsus slot. Pastki qismiga keladigan bo'lsak, har doimgidek 3.5 mm audio jack, mikrofon o'rni va Type-C quvvatlash o'rni va dinamik o'rin olgan bo'ladi. Endi smartfonning ekran xususiyatlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, dastlab ko'rinadigan dizaynni ko'rishingiz mumkin. Chiqaraqangi nuqta yoki chap yoki o'ng qismida joylashtirilmagan oddiygina 2020-yilning dizayni desak bo'ladi. Tomchismon qilib qo'yilgan kamera o'rnatilgan bo'ladi. Va bu smartfonning o'zining ukalaridan ko'ra anchagina yaxshilangan taraflaridan biri ushbu A12 modelida 6.5 dyum IPS ekran qo'yilgan. Yaxshi tomonlardan biri deyishimning sababi, buning ukalarida TFT ekran turidan foydalanilgan. Bunda esa IPS ekran, ya'ni IPS matritsali ekrandan foydalanilgan. Bu sifatni anchagina yaxshilanishiga olib keladi. Tasvirlarning ko'rinishi yoki aytadigan bo'lsak, o'zbekcha qilib bijir-bijir bo'lib, hali ko'zda mayda-mayda setkalar ko'rinmaydi. Ekrani birozgina sifatliroq bo'ladi o'zining ukalariga qaraganda. Endi ushbu smartfonda ruxsat berilgan kengligi nima desam bo'ladi? Siz video ko'rayotganingizda eng yuqori darajada ko'rsatib berish darajasi 720 ga 1600 piksel, ya'ni HD+ formatida ko'rsatib berish imkoniyatiga ega. Bir düğümde joylashgan piksellar soni esa 264 PPI'ni tashkil qiladi. Hech qanday Gorilla Glass himoya vositalaridan ushbu A12 modelda foydalanishmagan yoki biz ma'lumotlar ko'rmagan bo'lishimiz mumkin. Agar foydalanishgan bo'lsa, buni kommentariyalarda yozib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Ekran xususiyatlari umuman olganda yaxshi. Xo'p, endi qolgan jihatlarga to'xtalishdan oldin narxiga to'xtalib o'tishimiz joiz deb bildim. Xo'p, hozirgi kundagi narxi oxirgi paytlarda 167 dollar Telegram kanalimizga tashladik, ya'ni 167 dollardan sotilmoqda. Agar sizga kundalik telefon narxlari qiziq bo'ladigan bo'lsa, bizning mana bu Telegram kanalimizga o'tib, obuna bo'lib qo'ysangiz, siz kundalik smartfonlar narxi bilan tanishib borishingiz mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda aytib o'tganimizdek 167 dollar, ya'ni 1 million 700 000 so'mdan oshiqroq narxda ushbu smartfon sotilmoqda.
Ushbu narxga bundan ko'ra anchagina yaxshiroq smartfonlar ham xarid qilib olsa bo'ladi. Lekin masalan A31 modelini olsak bo'ladi, Oppo, Realme dan C3 va shunga o'xshash modellar olsak bo'ladi, Vivo dan U12, yana bir nechta modellar bor. Shu smartfonlarni xarid qilib olsa bo'ladi. Bundan ko'ra anchagina yaxshiroq smartfonni ham 170 dollarlarga bemalol xarid qilib olsa bo'ladi. Lekin degan joyi bor, Samsung baribir brand, Samsung tanlovchilar juda ham ko'p. Samsung xarid qilib olsangiz, ertadan keyin sotishingiz ham anchagina oson bo'ladi. Agar siz Xitoy modellarini xususiyatiga ko'ra yaxshirog'ini olsangiz, hali O'zbekistonda juda ham yaxshi rivojlanmagani uchun boshqa kompaniyalar, Mi yoki boshqa kompaniyalar, Mi ham zo'r rivojlandi-ku, lekin Mi dan boshqa Xitoy kompaniyalari desak to'g'riroq bo'ladi. Sotishingiz birozgina qiyinroq bo'ladi va qo'shimcha narsalarni topish birozgina qiyinroq. Ya'ni chexol yoki himoya vositasini Xitoycha kompaniyalarga topish birozgina qiyinroq. Keyin yaxshi bo'lishiga qaramasdan Samsungdaqa sotib yubora olmaysiz. Ya'ni bu holatda, ya'ni rabochi holatda sotish birozgina qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun Samsung tanlovchilari Samsung bemalol tanlashlaring mumkin va aql bilan juda ham ko'p yillar ishlataman deganlar bundan ko'ra yaxshiroq smartfonlar xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Siz o'zingiz qaysi smartfonni tanlagan bo'lardingiz 170 dollarga? Buni kommentariyaga yozib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edim. Protsessorlariga to'xtaladigan bo'lsak, hozirgi kunda menimcha bu anchagina eskirgan protsessor, ya'ni MediaTek kompaniyasining Helio P35 12 nanometrli protsessor qo'yilgan. Ushbu P35 protsessorini 2020 yilda ham juda ham boshqa kompaniyalar juda ham ko'p ishlatdi, lekin o'sha kompaniyalarning ishlab chiqarilgan telefonlari 1.5 million so'mdan birozgina yuqori bo'lsa bo'ladi, lekin 1.5 million so'm atrofida. Bu degani protsessor tomonlama A12 modelda birozgina eskiroq, birozgina arzonroq protsessorlardan foydalanishgan. Protsessor tomonlama bemalol past deb ayta olamiz. Mana ko'rib o'tishimiz mumkin, A12 modelida NFC'dan foydalanilgan. Hozirgi kunda juda ham ko'pchilikka qiziq bo'lib bormoqda, ya'ni NFC'lar orqali to'lov qilish menimcha tez kunlarda moda bo'lib ketsa kerak. NFC'dan foydalanilgan yaxshi jihatlaridan biri. Xo'p, endi ushbu smartfonning kamera xususiyatlariga to'xtalib o'tishimiz mumkin. Kamera xususiyatlari: asosiy kamerasi 48 megapikselni tashkil qiladi, aperturasi esa 2. Boshqa smartfonlardagi 48 megapikselli kameralardan birozgina mani ko'zimga pastroq ko'rindi. Sababi 48 megapiksel bo'lishiga qaramasdan apertura birozgina pastroq. Shuning uchun kamera foto hamda video testlarini ko'rishingizni tavsiya etib qolgan bo'lardim. Va qo'shimcha kameralari 5 megapikselli keng burchakda oladigan kamerasi mavjud bo'ladi va 2 megapikselli makro kamera va yana bir 2 megapikselli chuqurlik sensori, ya'ni datchik vazifasini bajaruvchi kamera o'rin olgan bo'ladi. Hamma kamerasi ishlaydi do'stlar. Juda ham ko'pchilik aytib o'tyapti, bitta kamera ishlaydi, qolgan kameralar boshqa smartfonlarda ham, hech qaysi smartfonda ishlamaydi degan savolga, masalan 2 megapikselli datchik siz qanchalik obyektdan uzoqligingizni o'lchab berib turish uchun kerak bo'ladi. Xo'p, 2 megapikselli makro esa makro rejimga o'tganingizda kamerani yaqin qilib ko'rsatib berish vazifasini bajaradi. 5 megapikselli shirakugolli kamera esa keng burchakli tasvirga o'tganingizda, ya'ni 0.16x qilib ko'rsatilgan bo'ladi. Smartfonlarning juda ham ko'pida o'sha holatga o'tganingizda keng burchakli kameraga o'tadi. Va mana ko'rib o'tishingiz mumkin, to'rala kamera ham o'z ish faoliyatini ko'rsatadi. Endi frontalni kamerasiga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda juda ham ko'pchilikka kontent qilish uchun, boshqa narsalar qilish uchun frontalni kamera kerak bo'lyapti. Sizlarning A12 modeli birozgina xafa qiladi, sababi A12 modelida 8 megapikselli frontalni kamera o'rin olgan bo'ladi. Menimcha 8 megapiksel hozirgi kunda birozgina kamroq. Xo'p, endi asosiy kamerasi ham, frontalni kamerasi ham 1080p ga 30 ta kadr olish imkoniyatiga ega. Narxiga nisbatan video tasvirlariga bemalol chidash mumkin.
Xo'p, endi smartfonning yana bir muhim jihatlaridan biri bu uning batareykasi hisoblanadi. Batareykasiga mayli 5 baho qo'yamiz, sababi ushbu smartfonda 5000 mAh'ga ega bo'lgan batareyka qo'yilgan bo'ladi. Bu degani ushbu smartfonning ko'p jihatlari birozgina pastroq bo'lgani uchun bemalol siz 2 kun davomida foydalanishingiz mumkin. Agar doimiy internet yoki boshqa narsalardan foydalanadigan bo'lsangiz, ertalabdan kechgacha bemalol sizga o'z ish faoliyatini ko'rsatib bera oladi. Va ushbu batareykani 15 vatt tezkor quvvatlash imkoniyatiga ega. Tezkor quvvatlash desa bo'ladimmi yo'qmi bilmadim, sababi 15 vatt zaryadlash ham hozirgi kunda odatiy tusga kirib qoldi. Chunki 65 vatt va undan yuqori darajalarga o'zi chiqib bo'ldik. Shuning uchun 15 vatt tezkor zaryadlash deyishga birozgina xijolat bo'lmoqdaman. Endi hurmatli obunachilar, ushbu A12 modelini foto hamda video testlarini ko'rib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, mana Samsung Galaxy A12 modelini frontalning kamerasini ko'rishingiz mumkin. Hamma yorug'liklar o'z holatida turibdi. Agar men kamera ishlatmasdan telefon ishlatgan bo'lganimda qanaqangi ta'sirlar chiqishi mumkinligini ko'rishingiz mumkin. Mana shu holatda bo'lar edi. Kamera bilan baribir telefonning qanchalik farqi bor, buni kommentariyaga yozib ketishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Mana shu frontalning kamerasi mana. Hop, qisilkinishlar hammasi yaxshi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Samsung Galaxy A12 modelini asosiy kamerasida full HD formatidagi ta'sirlarni ko'rishingiz mumkin. Qanchagina tasvirlar, qanchalik sizlarga ma'qul. Mana bizning manzillarimiz. Yugurib ko'ramiz. Hurmatli obunachilar, mana keng burchakli kamerada olingan tasvirlar. Fokus chiroyli bo'ladi shunda. Ishlari yaxshi. Assalomu alaykum, yana bir bor hurmatli obunachilar, mana Samsung Galaxy A12 modelining frontalning kamerasidan olingan tasvirlarni ko'rishingiz mumkin va o'z baholaringizni bemalol kommentariyalar orqali belgilab yozib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Qanchalik ushbu smartfonni 160-170 dollarlarga xarid qilish mumkin yoki bundan yaxshiroq smartfonlar bormi shunaqa yoki bir xil odamlarda shunaqangi narsa borki, ayni faqat Samsung bo'lsin, Samsungdan boshqasiga o'rganalmay mana shunaqa degan odamlar uchun ushbu narx yaxshimi? Samsung ishqbozlarini xursand qila oldimi ushbu smartfon bilan? Buni hammasini kommentariyaga yozib qo'yishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilagan holda xayrlashib qolamiz. Sog' bo'linglar.